assalomu alaykum qadrli do'stlarim kuningiz xayrli o'tsin bugungi juma kuni saidul ayyom ya'ni miskinlarning haj kuni ekan bugun nima degani shu hajga boraman desayu ammo shunga mani ilojim yo'q degan odamlar har juma hajga borar ekan chunki juma kuni saidul ayyom miskinlarning haj kuni deyilgan ekan mana shu kuni bugun juma kuni siz azizlarimga yana bir marta psixologiya ilmidan bir saboq bir lavha ulashgim keldi siz va oilangiz loyihasida psixologiz psixoterapevt shifokor zebiniso ahmedovaman har bir oilani o'zini qonuni o'zini balandpast joylari har bitta oilani o'ziga xos tabassumi va dasturxonini eng ko'rki bo'lgan shu oilani o'zi biladigan ovqatlari mavjud keling mana shu oilani ichida yana bir holat stress holati va stress oqibatida paydo bo'lgan muammolarni yechish uchun bugun bir sizga yordam bersam stress yaxshimi yomonmi har doim aytganman stress yaxshi ham emas yomon ham emas stress bor narsa oldinlari shunaqa yashaganmizki keng dalalar e, bo'lgan e, odamlar shovqin nimaligini bilmagan qushlar sayragan e, ko'chaga chiqqanda shov shuv avtobus e, ketib qoldi ishga kechib qolyapman maktabga kirgizmay qoladi degan stresslar ko'p bo'lmagan ammo o'sha zamonni odamlarini ham o'ziga xos stresslari bo'lgan men e, nima demoqchiman stress dunyo yaralgandan beri bo'lsa kerak deb aytamanda ammo stressga chidamlilik darajasi bor nima degani stressga chidamli odamlarni hech narsa quyushqondan chiqar ularga qanaqa gap aytishingizdan qat'iy nazar oxirini gapir nima qilishimiz kerak endi de deydi kimdir qazo qilibdi kimdir holi uh, yaxshi emas ekan uh, qaytadir pul yo'qotish bo'libdi qaydadir uh, o'qishini yaxshi o'qimayapti ekan ularni hech narsa oxirini gapiraylik endi nima qilamiz deydi ular bu odamlarni nervni psixik устойчивость deyiladi ya'ni nerv psixik chidamliligi to'qqiz o'n ball bu odamlarni bitta narsa hayotda quychqondan e, chiqarishi mumkin u ham bo'lsa yaqinlariga ozor yetishi yetishi ularni qi, qiynashi mumkin boshqa hech narsadan qo'rqmaydigan odamlar stress bu odamlarni yenga olmaydi ikkinchi darajadagi odamlar stressga chidamlilik darajasini o'n ballik sistemada belgilaydigan bo'lsak yetti sakkiz ball o'rtasidagi odamlar bular stressga chidamlilik darajasini o'zida rivojlantirayotgan odamlardir ya'ni o'nta hayotida qiyin vaziyat duchga düç, duchor bo'lsa yettitasini yenga oladi sakkiztasini yenga oladi ikkitasida uchtasida jahli chiqib ketishi nima qilishni işte bilmay qolishi birdaniga o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin endi stressga chidamsiz odamlar bor bu odamlar 5-6 ball nerо psiх устойчивость ya'ni nerv psixik chidamliligi 5-6 ball ya'ni teng yarmi 5 tasida chida beradi 5 beshtasida chidab bermaydi shu 5 tasi qaysi qaysi sohada o'zini kuchsiz desa o'sha joyda uni chidamsizligi bo'ladi masalan ishxonada yaxshi kadr juda yam yaxshi mutaxassis hech qachon ishxonada stress bo'lmaydi u odamda lekin u ona sifatida o'sha bir o'zini qaysidir joylarini kamsitilgan qilolmayapman degan miyasida xususiyat bor va o'sha joyda voy bolanga unday bo'libdi voy o'qimay qolibdi voy so'ramabsan desa u quishxondan chiqib ketadi qo'rqib qoladi ya'ni otami u bolami u qaysi joyda uni o'ziga ishonchsizligi bo'lganida o'sha joyda stressga chidamsizlik ko'rsatadi va keyingisi stressga chidamsiz odamlar ularni asabiy jahldor hamma o'ziga oladigan kechirmaydigan qo'rqoqroq bitta ishni işte boshlashni xohlamaydigan avval hammadan so'rab oladigan so'ragandan keyin ham qilmaydigan o'zi qaror chiqarmaydigan menga qaror chiqarib ber deydigan birov qaror chiqarib bergandan keyin sen aytguding san aytgandaa ay ay bo'ldi deb boshqalarni ayblaydigan mana stressga chidamsiz odam bugun uyingizda stressga chidamlilik darajasini o'rganadigan kunimiz eng o'sha oilani shkalasini ko'rsatib beradigan daraja bu o'sha nima deb tushuntirsam sizlarga mana termometrni olasizlarda termometrda o'ttiz olti gradusni ko'rsatsa agar nima inson temperaturasi bu insonni tana harorati yaxshiligidan dalolat beradi endi aytaylik mana aytaylik yana bir o'ylab ko'ring a endi tana harorati o'ttiz yetti o'ttiz sakkiz bo'lsa nima bo'ladi o'ttiz to'qqiz qirq bo'lsa nima bo'ladi qirq darajada tursa pastga tushmasa nima bo'ladi mana shu narsa insonni organizmidagi qonni qaynashi o'zini tuta olmaslik baqirib tashlash aqlini ak, o'rniga e, e, uni qonini qaynoqligi e, qaror chiqarishi holatlari e, paydo bo'ladi sizning oilangizda o'sha gradusniki bu o'smir mana shu o'smir sizni oilangizda gradusniki hisoblanadi ya'ni bu joyda aytaylik o'ttiz sakkiz daraja siz o'zingizni tinch miyagiz dam olgan yenga oladigan uxlasangiz charchoqingizni qondirib uyg'ona oladigan nima kayfiyatingizni har doim yaxshiligini saqlab qola oladigan odamsiz endi o'zingizni bundoq qiyoslab ko'ring har doim o'ttiz olti o'ttiz yetti darajada tana haroratingiz yuradi stressga o'ta chidamlisiz endi o'ttiz yettiy yed, sakkiz bo'lsa nima bo'ladi odam lohas bo'ladi xuddi shunaqa stress ham sizni lohas qiladi nima bo'larkan ko'nglim g'ash bo'lyapti bunda bo'yin qotishi oshqozon burashi ovqat yegisi kelmay qolish o'zini charchab ketdim ishdan işte, ertaroq ketay deyish yoki uyda charchab ketdim ishxonaga ketgim kelyapti deyish kabi holatlar bo'ladi stress bu odamlarga shunaqa ta'sir qiladiki qon bosimi ko'tariladi endi o'ylangda mana endi bunu cün tana adi, bu odam odamlar, man sizlarga buni qiyosiy sifatida esda qolish uchun tushuntirib beryapman tana harorati 38 sakkiz bo'lsa nima bo'ladi odam qaltiraydi qaltiragan odamlarni ko'rgansizlara istima ko'tarilgan odam qaltiraydi lohas sezadi kiyimini otbogii keladi kiyib olgisi keladi e, u tarafga ag'niydi bu tarafga ag'niydi yotib oladi e, ko'ngli aynib qusishi mumkin xuddi shunaqa stressda ham mana shu darajasida man aytgan narsalar ya'ni birovni urib yborgisi keladi qattiq gapirib ko'nglini ortgisi keladi o'ttiz sakkizu sakkiz daraja faqatgina bu tanada bo'lmaydi tilda ham bo'ladida til shunaqa achchiq gapirishni boshlaydi shunaqa qattiq gapirishni boshlaydi nimaga mana o'ylanglarda ko'chada kecha bugun internetda video ko'rdim bitta odam ko'chada militsiya xodimlari bilan tortishyapti militsiya xodimlari ham qo'chqondan chiqib ketyapti qattiq gapiray deydi iloji yo'q qattiq gapiray deydi iloji yo'q nimaga chunki bu odam ana shu nima huquq organlarini bilan tolashib tortishishiga sabab o'zini himoya qilish mexanizmi ishlab ketadi qoni qaynaydi hozir bir narsa qilib urb uorsa man zi tayyor turishim kerak deydi o'ziga ishongan kuchli odam esa unaqa chi so'kinadigan gaplar gapirmaydi bolasiga ham xotiniga ham ayol kishi qaynnasiga ham qaynotasiga ham eriga ham bolasiga ham gapirmaydi chunki unda stressga chidamlilik bo'lib shu tilini hali isimasi chiqish darajasi ham o'ttiz sakkiz o'ttiz to'qqiz bo'lmaydida o'zini sabrli nimaga bunaqa qilyapti bu degan holat bo'ladi endi qirq gradussa nima bo'ladi odam o'zini yo'qotadi o'zini boshqara olmaydi hatto shifokor sifatida aytishim mumkin tana harorati baland bo'lganda organizmda oqsil parchalar xuddi mana shu joyda inson yo'q uni boshqarayotgan stress bor nimaga bunaqa bo'lishi kerak men boshqacha bo'lishini xohlagan edim degan holat stress deyil hozirgi holatda ota onalarga stress taqdim qilayotgan eng buyuk kuchlardan biri bu uyda o'tirish yoki ishxonaga bormaslik ertaga nima bo'ldi deyishdan ham ko'ra o'smirlar deb o'ylayman nimaga chunki o'smirlar o'smirlik yoshida jamiyatdan o'z o'rnini topishni xohlaydi endi jamiyatda to'sib qo'ysang nima bo'ladi shuning uchun hurmatli ota onalar siz va sizning oilangiz loyihasida man o'smirlarga ko'p e'tibor berar ekanman o'smirlarni o'z o'rtoqlari bilan soatlab ba'zan gaplashayotganligiga ozgina imkon bering bizning o'smirlarimiz o'n oltinchi asr o'n beshinchi asr o'smirlari emas ularni o'z o'qish dargohi o'z gaplashadigan o'rtoqlari ustozlari xursandchilik uyushtiradigan bir talablari bo'lgan edi mana shularni hozir biz tiyib qo'yishimiz ularni biroz qiynab qo'yyapti shuning uchun o'rtoqlari bilan telefonda gaplashishi ularni bir biri bilan bir hazil mutoyiba qilib darslarini bir birga bajarishiga imkon ruxsat bering va uning bu holatlarini o'ziga ya'ni gapini eshitish nima qilyapti deyish hozir ozgina mumkin emas chunki o'smirlarimizning organizmida stress garmonini yengishga qiyinchilik tug'diradigan o'zini eplash qiyin bo'lgan erkaklik va ayollik garmonlari hozir rivojlanyapti e shuning uchun ular o'zini eplashlari qiyin ota ona esa qo'y tur yo'qol emas uni o'rniga sinfdoshlaring nima deyapti ular bilan gaplashib turibsanmi ular qanaqa qilib sabr qilyapti ekan ular bilan gaplashdingmi degan savollarni bering va farzandingiz bilan do'stlashadi hurmatli ota onalar mana shu qanoat kunlarimizda juda ko'p sabr so'rayman man juda ko'p duolarni bir biriga jo'natgan odamlarga aytardimda ayub payg'ambarni sabri E, e, bersin sizga deganda ayub payg'ambarning sabrini berish uchun ayub payg'ambarga berilgan sinovlar sizga berilishi kerak unaqa katta sabr so'rasangiz o'shancha katta mashaqqatli sinovni ham boshingizga e, so'rayotgan bo'lasiz u, u ayub payg'ambar e, ayub alayhissalom e, boshlaridan o'tkazgan sinovlar juda og'ir deyilgan e, ular hayoti haqida -ha ozgina psixolog sifatida aytib o'tmoqchi 那么，嗯。Uh, ayib payg'ambar shunaqa boy farzandlari ko'p odam ekan e, keyin shayton kelibdi allohdan izn so'rabdi mana shu payg'ambaring e, sabr qilib bera oladimi e, manga e, izn bergin deganda alloh izn berib farzandlarini ustidan hukmronlik qilishni o'z e, qo'liga olibdi e, shayton va farzandlarini hammasi nobud bo'libdi shunda ayib payg'ambar yana sabr qilibdilar undan keyin shayton kelib payg'ambaring sabr qilib berdi lekin menga mol dunyosini ustidan hukmronlik e, qilishni e, bergan. shunda u sabr qila olmaydi deganda de, alloh mol dunyosini ustidan hukmronlik e, qilishga e, izn e, so'raganda o'sha e, iznni beribdi Alloh va mol dunyosini e, olib qo'yibdi shaytonni makri bilan o'sha mol dunyosidan quruq qopti. Shunda ham sabr qilib beribdi shunda ay payg'ambarni tanasini ustidan hukmronlik so'rabdi shayton shunda olloh tanasini ustidan ham hukmronlik qilishga imkon beribdi va yetti yil mana shu sabrda yuribdi tana yiringlasa ham shunda olloh san buyuksan deb nola nah qilganlarida o'sha e, ayb -ay payg'ambarni sabrini darajati paydo bo'lgan ekan shuning uchun shunaqa duolar qilaverdik endi mana e, sabr qilishni e, osonroq yo'llari e, yengilroq yo'llari deb o'ylayman hozirgi holatimiz unaqa qiyin emas chunki farzandlarimiz sog' salomat e, pul mol dunyoni olloh hamma oilaga yetarlicha darajada bergan deb o'ylayman mana mol dunyosi bundan ham ko'paysin himmatli boylarimiz nonlarni bug'ankalarni tekin olib ketishga imkon berib shu borib o'sha pulim yo'q edi non olsam maylimi desa olib ketaveringlar degan himmatli do'kondorlar paydo bo'libdi nima demoqchiman siz va oilangiz dasturida oilangizga mana shu ulug' juma kunida juma ayyomida bitta yaxshilik ulashgan bo'lsam sizdan ham bitta yaxshilik so'radim mana shu audioni yaqinlaringizga ulashing va mana shu kanalga odamlar qo'shilgan bo'lsa sizning uyingizga qancha nurlar qo'shiq qo'shiq bo'lib kelsin rahmat kuningiz xayrli bo'lsin bugun juda ko'p audiolar sizlar uchun tayyorlaganman kun davomida biz bilan qoling va yana audiolar kuting xudo xohlasa keyingi audiolarimda rashk haqida e, xiyonat haqida e, sevib qolish haqida va bolalarni e, farzandimizni e, tartib intizom haqida audiolar e, yozib sizlarga ulashaman rahmat